Assalomu alaykum qadrli do'stlar, men sizlarga hozir internetda qanday qilib pul ishlash o'rgataman. Bu bugungi video juda ham bomba video. Bu bugungi video roligini siz satoshi ishlaysiz, ya'ni hozir biz hozir coinpayu saytiga kiramiz va bu saytda satoshi ishlaymiz. Bu satoshi ishlash juda ham oson. Birinchi navbatda siz saytdan registratsiyaga o'tasiz. Registratsiyaga o'tish oson. O'sha o'zingiz uchun login yozasiz, email yozasiz, parol yozasiz. Va bu yerda pul ishlash deb bosamiz. Pul ishlash uchun surf adresga bosamiz. Surf adresga bosib satoshi ishlaymiz. Ya'ni hozir mana bunga bossak, oldin satoshi berar ekan. Bu yerda biz 10 soniya, kamida 10 soniya bo'lishimiz kerak. 10 soniya ichida bizga o'sha satoshini o'tkazib beradi. Mana biz 10 soniya bo'ldik bu yerda. Bizda hozir internet ishlamayapti. Mana 6.5 satoshi berildi. Men hozir ishlagan satoshim 34 satoshi bo'ldi. Buni chiqarib olish uchun withdraw kiramiz va bu yerda kashaloklarimiz bor. Bu kashalokdan men hozir o'zim kashalogim Bitcoin kashalogimga kirgizganman va Payer kashalogimga kirgizganman. Shu hozir satoshini minimal kasi Payerga chiqarmoqchi bo'lsangiz 3000 satoshi, Bitcoinga bo'lsa 10000 satoshi. Siz hozir Payerga chiqarganingiz juda ham yaxshi. Chunki Payer 3000 satoshi ishlash juda agar harakat qilsangiz oson demoqchimanda. Shu tariqada siz satoshi ishlaysiz. Sayt nomi sayt nomini ofitsiyanka deb qoldiraman. O'sha yerdan kirib saytga a'zo bo'lib pul ishlashingiz mumkin. Rahmat e'tiborlaringiz uchun.